Agarda siz haqiqiy британский роскошь ni his ko'rmoqchi bo'lsangiz, shak shubhasiz man sizga ushbu avtomobilimizni tavsiya qilaman. Buni ichki salonini qarang, chiroyliligini gap bo'lishi mumkin emas. Kerak bo'lsa, полностью потолок larigacha кожа elementlari ishlatilgan. Bitta kombinatsiya rangi e'tibor qaratib qo'yasiz. Bu avtomobilimizda siz xohlagan jamiki наворот lar mavjud. Siz mazza qo'shiq tinglab ketishingiz uchun kerak bo'lsa, сиденье ni orqalarigacha Meridian eng top akustika sistemasi bilan jihozlangan. Sizni qulayligingiz uchun bu yerda monitor va undan tashqari центральный panel orqali полностью nima наворот bo'lsa, hammasini boshqarib ketaverasiz. Подстаканник uchun joy ham shu yerda o'zidan chiqib keladi. Электронный шторка deysizmi, климат-контроль mi, hammasini shu yerdan boshqarasiz. Okam, man siz uchun judayam ideal holatdagi bo'lgan Range Rover Autobiography Long avtomobilini topib qo'yganman. Gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy британский корабль. Bu avtomobilimiz 2024 yil ishlab chiqarilgan va shu kungacha bor yo'g'i 19 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Kapotimizni tagida to'g'ri turbo, naq 530 ta ot kuchi bilan jihozlangan dvigatel yotibdi. Range Rover R23 dyumli diska Michelin ballonlarda turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu avtomobilimizni oldida o'tirsangiz ham, orqasida o'tirsangiz ham komfort his qilib ketasiz. Bitta oldilariga e'tibor qaratib qo'yasiz, обдув, обогрев, hattoki massajlarigacha bor. Мультимедийный руль, проекционный head-up display, Braviylarni xohlasangiz задний kamera qilib ishlatsangiz bo'ladi. Пневмоподвеска, katta ikkitali панорамный крыша. Eto mana okam, siz xohlagan jamiki наворот lar ushbu avtomobilimizda mavjud. Va ishonib ayta olamanki, ushbu avtomobilimizni xarid qilganingizdan keyin любой joyga borishingizdan qat'iy nazar sizdan ham birinchi ushbu avtomobil gapiradi. Bu avtomobilni qisqa qilib aytganda, statusini bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 239 ming dollar deyapmiz. Agar avtomobilimiz ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilib baraka qilib yuborsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.